kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda soliq organi xodimlari sotuvchi ayollarning buyumlarini tortib olishga urinib ularni yerda sudragani va bu yosh bolalarning yig'lashiga sabab bo'lgani aks etgan video tarqaldi ushbu voqea olmaliq shahrida sodir bo'lgan hodisani videoga olgan ayolning bildirishicha shaxsiy avtomobilda kelib sotuvchi ayollarning buyumlarini tortib olishga uringan shaxslar soliq organi xodimlaridir ayollar buyumlarini berishni xohlashmagan soliq organi xodimlari ulardan sumkani majburan olib qo'ygan davlat soliq qo'mitasi raisi sherzod kudbiyev ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video yuzasidan munosabat bildirdi biz barcha bu hodisada noo'rin o'zini tutgan va noo'rin xizmat vazifasini bajargan xodimlarga nisbatan tegishli jazo e, choralari ko'riladi e, o'ylaymanki bu hech ham bizga yarashmaydi va hech qachon bu e, soliq organlari kuch ishlatar e, idora emas balki tadbirkorlarimizga ko'makchi bo'ladigan idora lekin bunday ayanchli holatlar albatta yuz beryapti va biz buni e, ildizi bilan yulib tashlashimiz kerak bo'ladi e, ko'rilgan choralar to'g'risida hali sizlarga qo'shimcha axborot beramiz